Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun sizlar bilan bizlar Istanbul Games o'ynaymiz. Qanday o'yin? Hozir bu o'yin davomida tushunib olishlaringiz mumkin. Игры. Katta o'yin 12 ta odamda bo'ladi. 12 odam tushdi hozir. Botda ham bo'ladi, ham odam ham o'ynaydi. Bu onlayn o'yin. Qaysi tanlaydi, qaysini tanlaydi? Danger. Shunday zona bu. Hozir shardan boshlanadi. 1 0 ketdi. Hop hop hop. Hop hop. Voy, tushib ketdik, tushib ketdik. Tushib ketdik bizlar. Hozir 11 ta odam bor kerak. 5 ta, 6 ta. Mana joy qolib turibdi, boshqa o'tkaz. Sen yutasan, ey, tushib ketdingda. Res uni yutdi. Yaxshi. Joyida qimirlamay yutdi, do'stlar. Bu nimasi bu? Bu odam lekin. Yaxshi, yaxshi. Buni o'ynamaganimdan ancha bo'lib ketdi. Bu reyslarni yuribmiz. MT o'ynaymiz. Akkaunt ochilgan. Men o'ynamaganimdan ancha bo'lib ketdi. Bu odam tushirib olganman. Baravan bor, baravan aylantirib pulga ochasizlar yoki reklamaga ochish mumkin. Sizlar ko'rsatib o'tishim mumkin. Buni hattoki kompyuter, noutbuklarda ham tortsa bo'ladi. Normal zo'r o'yin. Yana keyingi o'yin har doim shu. Bundan faqat joy tushadi. Xudo xohlasa yutamiz. Ketdi. Ketdi. Oy, oy. Voy. Tushib ketdik yana, nimasi bu? O'ynamaganimdan ancha bo'lib ketdi, do'stlar, bu o'yinni. Kelinglar, men sizlarga hozir odam qayerdan ochar edi? Do'kondan ochar edi odamni. Baraban. Mana reklamani bitta o'tsangiz, o'sa mana 30 soniya vaqt berasizlar. Tersalaring tezroq 30 soniya ketadi, do'stlar. O'rtasida nima? Xini bilsin topib olamizda, keyin esa unutam. Uchmagan qaysi tushadi? Bu yoqqa tushadi. Bu yoqqa tushishi shuncha. Do'stlar, o'zi bir soniya qoldi, bo'ldi. Terish qiyinroq. Do'stlar, aylantiradi xuddi odam. Hattoki pulni ham aylantirish mumkin, do'stlar, buni. Nima beradi bizlarga? O. Normal. Normal do'stlar, hattoki nima 99, 149 shuni aylantirish mumkin, do'stlar. Ko'rganlarni xuddi aylantirish mumkin, do'stlar. To'lgan olib qo'yamiz. Olib qo'yamiz va ne qilamiz? O'ynaymiz. Qancha o'yinda qanday ekan bu? 16 ta odam tushgan undan normal. Do'stlar, bu o'yinni plan narxida topsangiz bo'ladi. Istanbul Games chiqadi o'zi. Istanbul yoshlar Games chiqadi. Do'stlar, bitta o'zi chakat belgisini tortasizlar, do'stlar. Bu o'yin bular, ha, yangi qo'shilgan bu zonalar, ular yangi qo'shilgan. Shuning uchun men uncha o'ynolmayman buni. Yangi qo'shilgan zona bu. Voy, do'stlar, tushib ketdik. Voy, do'stlar, o'ynamaganimdan ancha bo'lib ketibdi, to'g'ri. Voy, do'stlar, o'tolmaymiz hozir, bo'ldi, o'zi shu holatda qolib ketamiz mana. O'tdik-ku, do'stlar. Hop, hop. Hop, hop. Hop. Voy. Voy, o'talib qoldik. Do'stlar, keldik mana. Rashiniyada yutdik, do'stlar. Mana bizlar qoldik. Do'stlar, 8 odam ekan, normal. Endi bu o'yinni yutamiz, yutmaymiz, bu bilmaymiz endi, do'stlar. Hozir o'yin qiyin o'yinlarni ko'rgan bo'lsangiz, do'stlar, buni bilmadim, do'stlar. Shuni o'ynab keyin tugataman streamni, do'stlar, sizlarga. Bu o'yin ko'rmoqchi bo'lsangiz, do'stlar, o'tsalaringiz chiqadi deb turib, do'stlar, tugadi bu o'yinni. Shu kechqurunlari chiqarib qolishim mumkin, do'stlar, yana bilmadim, do'stlar. Shu bilan o'yinimiz yakunlaydi, do'stlar.